Bu hech narsa emas. Hop, yiqildi, oyog'ini o'tkazdi, sal turtib yubordi. Tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Xo'p, bu nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Ismoilov. O'zing yog'iga javob beradi. Ko'z yoshlar bilan Nurbek chiqib ketyapti. Hechqisi yo'q. Hechqisi yo'q. Ha. Nurbek Sarsenbayev musobaqani zo'r o'tkazgan futbolchilar bor o'sha. Oh, raqibga imkoniyat. Hech narsa. Qaror hakam jarima zarbasi berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Voy, endi bunisi ko'p. Nima bu, do'stlar? So'nggi umid goli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Qo'shimcha taymlar yo'q. Turib berib, mayli hujumga bora olmasmiz. Turib berib penaltilarni yutib ketamiz nasib qilsa. Nasib. Mana hozir Ismoilov ham qo'llab-quvvatlayapti. Bu kerak. Yosh futbolchilar, ularga bo'layotgan voqealar. Said Murodov ham tushdi. Endi 14 bo'lganda Shomurodov familiyasi xayolimizga keladi. Bu Said Murodov. Hozir pressing qilishyapti yigitlar. Yaxshi, Aliyev bor. Yo'q, kerak. Bu yerda oxirigacha borgan va Yazid. Mana. Ha, stop kadr. Penaltilar orqali yutib ketamiz deganimda ko'plikda mana bu penalti bo'lishini bilmagandim, lekin bunaqa variantga ham rozimiz. Siz qanday qaror qabul qilasiz? To'rt burchak chizadi. Hali ham penalti. Hakimov, sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! Aynan Rustamjonov katta sahnaga chiqyapti, boya aytganimizdek. Darhol hujumga. Yo'q, hujumga. Bu o'zbekcha futbol mana shunaqa bo'ladi. O'rgan Saudiya, Hasanov o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, kirdi. Darvozabosh! Gol! Gol! Hasanovni butun dunyo ko'ryapti, mana Hasanov. Hamma his etyapti. Mana ko'ram darvozabonimizni darhol boshlaganiga respekt. Bu assist do'stlar, bu Edersoncha assist bo'ldi bu. Qarang qanday o'tib ketdi Sadriddin. Hop, oyoqlar orasidan. Va yana bitta, yana oyoqlar orasidan. Hozir Mo'minxon oldi. O'zbekiston Osiyo chempioni!